Aziz dostlar, aynı damda Yangiyo'l shahriga tashrif buyurdik. Ushbu xonadonda istiqomat qiluvchi hamyurtimiz ko'krak saratoni bilan xastalangan. Ularni xonadoniga bayramona shukuh, yaxshi kayfiyat ulash uchun tashrif buyurmoqdamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Biz esa yetkazib berishda davom etamiz. Mana aziz teletomoshabinlar, manzilga yetib keldik. Hozir ijodiy guruhimiz bilan birgalikda ushbu xonadonga kirib, kashfiyatlarini ko'tarishga harakat qilamiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Opa, yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Kelayotgan bayramlar muborak bo'lsa. O'zingizni tanishtirib o'tsangiz. Men Tillayeva Maqsuda, 81-yil tug'ilganman, 2 nafar farzandim bor. O'zim hozirgi paytda ko'krak saratoni bilan kasallanganman. 8-chi kimyoni olib chiqdim yaqinda. Onkologiya bolnitsasida yotib chiqdim. Hozirgi paytda ahvolim og'ir. Kayfiyatlarni tushirmaymiz. Hozir qo'limizdan kelgancha bir yordam olib kelganmiz. Bu yoqqa qo'yib qo'yamiz. Yoqjon bilan yangi yil tabriklari bo'lsa hamyurtlarimizga, bizani teleekran orqali tomosha qilib turgan vatandoshlarimizga bir yangi yil tilaklarini tilab qo'ysangiz. Mash hamyurtlarimizni bizani bir chiroyli bir niyatlar bilan duo qilib qo'ysangiz, dardi bor insonning duosi ijobat bo'ladi, deyshatdi, to'g'rimi? Shuning uchun bir duoingizni olgani xonadonga bir yaxshi bir yangi yil shukuhini kiritishga keluvdik. Yangi yil bayramingiz bilan tabriklayman. Avvalambor hech kim kasal bo'lmasin. Dardi bor insonlarga dardiga shifo bersin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Prezidentimiz omon bo'lsinlar. Sizlarni ham umringlar uzoq bo'lsin. Shunchalik kelib, xursandchilik ulashganingiz uchun kattakon rahmat sizlarga. Allohim ish qilib, hamma dardi bor dardlarga shifo berishini so'rayman. Biz bo'lmasam opamizni ko'p bezovta qilmaymiz. Issiqqina taomlar olib kelganmiz. Shu taomlardan iste'mol qilib, farzandlar bilan kayfiyatingizni bir yuqori darajada ko'tarib, xursand bo'lib o'tiring. Yangi yilda yaxshi kayfiyatlar tilab qolamiz. Aziz teletomoshabinlar, agarda kimda-kim o'z yordamini berish maqsadida bo'lsa, ekranda yozilgan raqamlarga o'z yordamingizni yuborishlar mumkin bo'ladi.